Surxondaryoda abukamga sharti jinnisi. Mana shu 5 ta yong'oqni qo'llari bilan mushtim, urib sindirishlari kerak. Toming ketib qoldimi? Kecha piyoz yedirding. Endi qo'lim og'riydi-ku bu. Bajarmaysizmi? Bittasini uring. Bajarmaysizmi? Bittasini uring. 5 ta. Bo'pti, qo'y. Давай. Mana shu suvi singuncha uradilar. Abdurahmon Mufid. Fight aka. Xohlasangiz yutqizdim deng. Qo'l qoldirib ko'ring. Oy! Sindi, sindi, sindi. Lekin sindi aka. Ay! Uchta bor hali. Birinchisi qatizga deydi, okey. Payiga teydimi? Hozir boru, shunaqa udar uryapman, bilasanmi nima? Baba chaqtirasan-da. Da. Undan ko'ra og'rib qo'ya qolsin, ha? Xohlasangiz peshanada bitta. Ya. Bitta peshana deb bo'ldi, shu bilan tugatamiz. Давай. Qilib ko'ringmi rostdan? Qila olmasamchi? Qilolmasangiz qo'lda uchtani chaqasiz keyin. Qaytmayman. Bu aniq Xitoy yong'oq emas, hamma videoda qiladi-yu, anu yumshoq, shunaqa emas bu. Ketdi. Mani boshim og'rib ketdi. Voy, voy, xudo haqqi boshim aylanib ketdi boru. Kechiring, bu rahmim kelyapti, kechiring. Nima nima bu? Ha, qo'ldami? Boshda bo'lmadimi? Yeah. Oy! Dakansami? Xohlasangiz mana shu yutqizdim deng. Dakansa. Ay! Ya, ya, sinda, sinda. Yo'q. Ya, ya, sinda. Nima mana shunaqa shart berasan? Ha? Yo'q, e. Noto'g'ri tushdimi? Bu xonada ham aka. Yerni uribsiz-da, aka. Ha, mana bu ishlamayapti. Men yong'oqni uring dedim lekin, o'zlari yer urdilar. Men balchuga sakradim-ku. Men erkak kishiman-ku, tugatib qo'yaman. Ay! Bo'ldi, bajardingiz, bajardingiz. Men buni joniga qasd qilmayapman-da. E, dakansa. U menga narsalar yedirib yuboryapti. Qo'limda shikast bo'ladigan narsalar qilyapti nomard. Shart жёсткий bo'ldi. Ну, menga bergan shartlari undan ham жёсткий edi, to'g'rimi? O'zinglar yozib qoldiringlar, menimcha R qildim deb o'ylayman. Ifloslik qilmadim. Qo'l qonayapti-ku, qo'l qonayapti-ku. Mani qalbim qonagan, aka, balchuda.